Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun Xudo xolosa Xunji zavodidamiz. Elektrikli mototsikllar mana 500 kilolik narxi 14 million so'mdan. Mana kabinkalar bor. 50 kubalik o'sha texpasport nomeri taqilmaydigan. 5 kabinalari ham bor ularda. O'sha naqd pul kredit pertsini asosida qilamiz, tayyor holatda turibdi. Har xil turdan bor. Kimga qanaqa mototsikl kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shunga zavodidamiz hozir. O'sha mana elektrikchilar 500 kilolik elektrikchi bular. O'zbekiston bo'ylab zakazlarda qabul qilamiz. Dostavkalarimiz bepul. Naqd pul kredit pertsini asosida qilaveramiz. Telefon nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Şey, 1 tonna, 1,5 tonna, 2 tonnalik Xunji mototsikllar. Mana Xunjini yangi chiqqan 2 tonnaligi kabinkasi bilan, mana tintlari bilan, kuzovlari bir o'qqa 220lik kuzov. Qo'sha balon. Tak. Qo'sha balon so'rayotgan akalarimizga mana qo'sha balon ham bor. 2 tonna 200 kilo yuk oladi bular. Telefon nomerlarni ekran ostida qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Tushunmagan joylar bo'lsa, hammasini telefon orqali tushuntiramiz. Hammasi tayyor holatda turibdi.